sizlarga hayotiy voqealarni so'zlab berishda davom etamiz. 18 yoshli Maftuna ismli bir qizning hayoti va savobi haqida. Maftuna 2 haftalik yosh kelinchak edi. Eri uzum ham tak qilay deb narvonga chiqqanda yiqilib umurtqasi sinib, to'shakka yotib qoldi. Uni hamma shifokorlarga ko'rsatadi va yigit boshqa oyoqqa tura olmasligini shifokorlar aytadi. Nogiron bo'lib qoladi. Shunda ayolini, ya'ni Maftunani chaqirib senga javob, sendan roziman. Men boshqa oyoqqa tura olmayman, ketaver deydi. Yo'q, men sizni deb shu xonadonga keldim. Nigoh pastik ko'vimizga o'qilgan. Siz bilan yashayman deb shu eri bilan 45 yil hayot kechirib, na bolachaqa ovozli, na to'y hashamatlar, na quta andachilik qildik. Yoshlik davrini shu nogiron eri bilan o'tkazib, shu erini oq yuvib, oq tarab shu hayotga chidab yashab keldi. Erini ahvoli og'irlashib o'lim oldidan ayolini chaqirib, ayoliga gulday umringni, yoshligingni mendek bir nogiron eringa bag'ishlading. Sendan roziman. Sendek jannatda ayollar bor ekan, dunyo hali ham nafas olib turibdi, deb Allohdan yig'lab ayolini haqqiga duo qilib, dunyodan o'tib ketgan ekan. Bu bizga ham ibrat, chunki jannatga kirish uchun juda ko'p yengilliklar berilgan. Allohdan duo qilib so'raymiz. Bizning ham hamma o'zbek ayollarimiz shunday taqvoli, jannati ayollar bo'lsin.